Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, bizni tomosha qilayotgan qadrli muxlislar. Bugungi taomimiz sizlarga ko'rsatadigan taomimiz ko'pchilikda o'sha kommentariyada yozib qoldirgan savollariga javob bo'ladigan. Bugun Alloh xolasa osh qilib tayyorlasizlarga ko'rsatmoqchimiz. Osh jarayoni hamma ovqat qilishni biladi, hamma osh qilishni biladi. Lekin har bitta qovurda o'ziga yarasha sistemasi bor. O'ziga yarasha olib borish jarayoni bor. Qovurilishi, kuydirilishi, damlanishi va yetaklanishi. Shuning uchun bizgina bir qator ko'rib o'tasizlar, ayb nuqsonlari bo'lsa xato bo'lishi yo'q. Tak, 1 kilo guruch yuqib olganmiz iliq suvga, ozgina tuz bilan. 700 gram qo'y go'shti. Aytmoqchi bo'lgan gapim qanday tushunsam bo'ladi? Tumba yog'i solmadik, sababi bu yerda hozir ayollar bor. O'tgan oshimizda ayollarga ko'pchilik yoqmaydi. Shuning uchun tumba yog'i qilmayapmiz. Ata tumba yog'i ham shu jarayonda ketaveradi. 750 go'sht, 1 kilo 200 qizil sabzi. Agar sariq sabzi bo'lganda yana zo'r bo'ladi. 1-2 dona piyoz. Bo'ldi, boshladingmi o'sa? Botrani kalaskamiz qani bizni? Mana, yuklay. Kalaskamizni oldisiga aylanib kelamiz. O'tir, chiqasan? Ya. Ikki o'tirib? Ya, yurur, yurur. Aytib qo'ydim, o'tirsang olib ketaman. Qanimizni qozonimiz. Yog'ni quyib qo'yganmiz. Qozonni yoqdik, 9ga qo'ydik. Bizda endi qozon shunaqa endi. Kuxning. Elektrichniy qozon. Yog'i biz sal qizisin, 1-2 minutdan keyin o'zi yog' qizigan, hozir qizib ketganligi uchun o'chirib qo'ydik. Kommentariyani aytib ketamiz, osh sababchilari. Так, Xurshid Hikmatov osh qilishini so'ragan edi. Nishonov Hayot akamiz, uzun akam, radnoy. Так, дальше. Atabekov Tolibjon aka osh qilishimizni so'ragandi, mana osh. Ikkagina biz yana bitta master aka biz bor ssenariysidan chiqib qoldi. Marg'ilonchi osh degan, marg'ilonchi oshni ham tez kunlarda ko'rsatamiz. Hozir akam aytgandi, tashloqchi osh deyodi, bunaqa osh deyilyapti. O'shni bitta hozir qurib berilibdi, osh qilib qo'yamiz. Keyin samarqandcha osh qilamiz, sopayka osh qilamiz, buxariskiy osh qilamiz, tashkentskiy stilda qilamiz, yana ferganskiy qilamiz. Albatta ko'rsatib boramiz. Oshni ham xili juda ko'p. Yog'imiz tuzni botiradi. Go'shtni ham hammasi sirasi sovurmaslik kerak. Yog'ni sovutib qo'yadi. Yog' sovigandan keyin qandaydir qaynaganga o'xshab qoladi-da. Shuning uchun qizigan yog'ni sizib ho'killatasiz. Yaxshilab qovurilsa, hozir buni ham solib qo'ysam, yog'i o'zi ozginada bu to'y oshi emas-ku, katta qozonda bo'lgani yo'q. Plita bilan nimani o'rni katta? O'choq. Kanalga obuna bo'lish eslaringdan chiqmasin, yangi muxlislar. Like bosinglar. Biraz aylantirib olmanglar, bir tarafi qattiq bo'lib qizarsin, chunki yog'ni sovutib qo'yadi. Go'shtni qizartirib oldik, piyozni qizartirib olsak aromat berib olsak, piyozni ko'p turib olgan, panasini qo'shmaymiz. Piyozni ham qizartirib olamiz. Piyozni ham yaxshi qizartirib olsak, agar go'sht bilan birga qovurilsa bu hozir nima desam bo'ladi? To'g'ri kelmaydi-da, piyozni yaxshi qizarib olsa, qozonimiz abyomi katta bo'lganda birga qovursak bo'laveradi. Qozonni abyomi kichinaligi uchun atayni qizartirib olyapmiz. Piyozni shturmi Zalatisk svet qildik. Jel kuchli bo'lmasa ham, mash sveti yaxshiroq. Bu go'shtni boshlaymiz. Tuzga
ko'pincha shu go'sht qovurilganda tuz bermasang bo'laveradi. Sababi qizcha ovushi bilan tuz bo'lsa, tuz erish kerakda, tuz yoqqa tushgandan keyin, tuz yoqqa tushgandan keyin qandaydir yurakka, o'tfakka tosh to'plash moyilligi bor. Shuning uchun imkon bo'lsa ovushi bo'lish kerak, arzimagan ovushi yoki go'sht bo'lish kerak. Shunda ma'lum miqdorda o'sha yoqqa tushgan tuzlar tuzga toshga aylanadi. Shunga xushvor bo'lishimiz kerak. Chunki bizda bu trend mana shu qovurilik sohasida treninglarga jo'natadi. Treninglarda dars beradi. Qaysi nima, qaysi o'sha kaloriyali ovqatlar qaysidir insonga dori, qaysidir insonga dori emas yoki o'sha qaysi insonga allergiyali narsalar mumkin yoki mumkin emasligini ko'p mana shu biz darslarda aytuvchilik uchun tushuntirib o'tamiz. Tushuntirib o'tamiz. Sabzini beramiz. Mana ko'rdinglarmi o'zi sabzi deyishga odatlandim men. Har bitta videomda so'zi deyman. Mana endi sabziga aylanyapti. Nutqdan joy udarib asbizda. Alhamdulillah, bog'iga shukr. Video montajchimiz nomer 1. Xizmatlar bo'lsa, o'tiran dehqonov video montaj nomerini qoldiramiz. Oldin televizorda ishlagandingiz, ha? Yaxshilab qovurib boramiz. Iloji boricha uzoq qovurish kerak, ha? Nima desa, yaxshi bo'lsa sabzi ham ezilmaydi degan. Sabzi o'zidan sok chiqarib ezilib ketsa, guruch ham bir-biriga yopishib ketadi. Ayniqsa Rossiyan so'zlari nima aytib o'tdi? Bu Rossiyan so'zi qanday tushuntirsam bo'ladi? Imkoni bo'lsa, bu Rossiyan so'zi sabzisini bir kun oldin achib, qo'rab qo'yib qo'yiladi. O'zida o'zidek ichidagi namini ko'tarilgandan keyin keyin qashi osh qilayotganlaringda ezilib ketmaydi, yopishib ketmaydi, kuyday bo'lib ketmaydi. Bu sabzlar quyosh ko'rmagan sabzlar uchun sal narsaga ezilib chachilib ketadi. Shuning uchun bir kun oldin misolda payshanbaga osh qilayotgan bo'lsalaringizda sizda shunaqa chorshanbagina to'g'rab yayib qo'ysalaring namini ketadi. Qashi qovurib osh tayyorlasalaring so'zi ham lakatirdey lakatir mana shu mushti mushti bo'lib chiqadi. Otrana qovurib oldik. Sözü bana ezilip gitken yok, kovuruldu. Görüyorsun, kaynagan yok, kovuruldu. Hakiki yağ da kovuruldu. Yağ da kovuruldu. Suyu da önünde uzayın tahminlerine kadar kovurası. Ama uyuda hoş kılar değil bari. Pas oluğda kaynatandı. Osh qovurganiga ozgina sidira beramiz, bir chimdim. Nimaga desalaring, bu qani xususiyati juda katta, juda katta o'rni bor. Meditsinaga, mana meditsinaga, tibbiyotga o'zini katta hissa qo'shgan insino dosh qoldirganiga. Tibbiyot bashi sirani insoniyatga, insonning tanasiga juda katta foydasi bor ekan. Oshqozon og'riqlariga, gastritlarga, ichak kasalliklariga, shamollashlarga juda katta xususiyatga ega ekan. Zirani qanday moddasi bor deb so'rab qo'ysalaring, zirani ham kuydiruvchi moddasi bor ekan, ham qizdiruvchi moddasi bor ekan. Bu narsa oshqozonda o'sha yallig'lanishni kuydirar ekan. Ichaydagi shamollashlarni qizdiruvchi bo'lib qizdirib chiqarar ekan. Suv qaynagandan keyin shu zirani o'sha vitaminlari, narsalar shu tashib, masalan, tuz beradi suvga, mazza beradi. Guruchni mazasi shirin bo'lsa ham, xuddi mana shu jarayonga ham bog'liq. Bir 20 minutcha qaynatamiz pas olovda. Sabzi qaynadi 15 minut 20 minut pas olovda. Lekin damlashga yaqin ko'tarib oldi. Guruchda ozgina tuzi bor. Ba'zi ham tuzni o'shinga yarasha tayyorlab oldim. Kesno solmayapsiz, ko'p narsa solmayapsiz. Sababi hozir biz yonimizda yo'qligi uchun qilmayapmiz. Atak keyingi oshlarda harakat qilamiz bo'lmali kavatakli suveli oshlar qilamiz. Ona. Adam yuzi zo'r. Ona.
elektrikli qozonlik uchun o'rtasi qaynamaydi. O'shuning uchun biz qopqoq yopamiz hozir. İki minut, üç minut, yoki to'rt minut parlab olamiz. Parlashimiz sababi nimaga? Devasdek guruch bilan, tagidagi guruch temperaturasi bir xil bo'lishligi uchun taydan chiqayotgan parlar devasga uradi. Shuning uchun guruch bir xil yayiladi. O'shanda qaysidir bir guruch ezilib pishib, pishmagan guruchga yopishib qolmaydi. Shirach chiqqandan keyin osh pishdi u, shavlar. So'zlashdik, o'xshayapsizlar bularga. Hozir bir 5 minut, 3 minut bitta parlaylik, keyin suvga qarab jarayonni davom ettiramiz. Так, 5 minut yopib, bir marta ochib, yana 5 minut yopib qo'ydik. Bu mana guruchni suvi yaxshi holatga keldi. Guruchni aylantiryapman, qaranglar. Ponni o'tadi, o'sha mana suvi yengillayapti. Guruch ponni aralashib bo'ldi. Qizartiribroq qilinglar deganiga, shu qizartiribroq qilyapmiz. O'zi so'zini qizil, sabzini rangi sveti chiqadi avtomatik. O'tni pasaytirganmiz. Qotirib guruch ko'rsatdi. Ha, guruch ko'ryapsizlarmi? Bir xilda. Damlaysizmi? Men hozir yana chet ursa damlaymiz. Kichcha ozgina shu yon atrof suvi to'g'rilasin. Osh pasaytirganmiz. Bo'ldi, endi qaranglar. Nima desam bo'ladi? Damlagani ilk narsam yo'q edi, tovog'im yo'q edi-yu. Bir narsa oqtarib yurmanglar. Qozonga qopqog'i yo'q edi deb yurmanglar. Mana endi zo'r narsa. Oddiy paket bilan shunday damlaysizlar, shu ishlasa kerak emas. Agar paket rangli bo'lsa, mesela bu tarafda svet bor. Ichiga qarab olasizlar. Bo'ldi. Shu rangi chiqib ketdi. Zira molotda o'sha tuyulgan zira. Bo'ldi, beramiz qayta. Ana alovdagi sehr chirog'i. Bo'ldi mana. Qozonni aynib o'chiramiz. Suv rasa holatida. Hech narsa bo'lmaydi. Paket erimaydi, kuymaydi, yopishmaydi. Iloji bo'lsa tursa sochiq tashlab berish bo'ladi. Sochiq ham bo'laveradi. Bo'ldi. Hech narsa kerak emas boshqa. 18 minut 20 minut dam emas, keyin ochni buzamiz. Oradan 20-25 daqiqa o'tdi. Biz esimizdan chiqib qoldi, to'g'risi. Ayolimizdan ko'tarilib qoldi. Tuxum bilan donlab pishirib qo'ydik osh tepasiga, ozginagina. 2-3 donadan. Videoga tushib qolarmadik xullas. Mana dolmani osh tepasiga dolma qo'ydik, tuxumni qo'ydik, tayyor. Dolmaning ichida ozgina qiyma bor. Qiyma bor, ozgina chopilgan piyoz bor. Bo'ldi. Osh tayyor bo'ldi. Endi buzib tarelkaga solamiz. Buni ham shu maytdan to'lib yormasligimiz kerak, chunki guruchni kapkil kesadi. O'shuning uchun va mintaylarda piyozlar bor, misol uchun imkoni bo'lsa o'rtadan bitta ko'tarib olsalaring. Mana. Guruchda xit qaraylar, xit bilan. Yengilroq olinadi. Mana. Tagini olaverasizlar. Suvlari ham mana ezilgani yo'q, ko'ryapsizlarmi? Oshni chiroyini ushlab turadigan narsa mana shu sabzi bo'ladi birinchi bo'lib. Dona-dona bo'lish kerak. Bitta so'zi uzilgani yo'q yoki o'sha holatidan qachon bo'lgani yo'q mana. Ko'ringlar-da. Hozir tarlaga solamiz, chiroyli qilib. Go'shtni ham kesamiz keyin. Hech qanaqa suv qolgani yo'q qozon tagida. Yog'i manzali zo'r.
Kapkilga qarab ko'ryapsizmi kapkilni? Agar osh yedang, o'xshamasa misol, yo esilib ketsa, kapkilga guruch yopishadi. Qaraydi mana. Siraniyat ko'ryapsizmi? Kapkilda siraniyat. A guruch agar guruch shirasi chiqib, guruch esilib o'tib ketgan bo'lsa, bu sira yopishib qoladi. Qaraydi mana. Ish qanaqa? Guruch o'zi yaltirayapti mana. Xotiralar ikki bo'lsa, hozir kesib go'sht tepasiga qo'yib ko'rsatamiz hozir. Go'shtni kesdik. Tuxumni kesdik. Dolmani atrofiga aylantirib terib qo'yyapmiz. Botral yaqinroq o'rnatib mana ko'ringlar. Qo'l bola osh mana. Qani endi tatasin. Tatib beramiz. Qayerdan tatay? Go'sht guruch yaltirayapti. Yaxshi yetilgan guruch yaltiraydi. Ustozim Avazbek aka aytganidek. Chunki oshni ustozimiz yorib yuboradi-da, yorib. Bismillahirrohmanirrohim. Go'shtdan ham qo'yib olish kerak. Hmm? Go'shtdan. Zaradan olaman, endi siz yakka chiroyli chiqadi. Mana yeyoring bemalol. Çoğana kulak veren. Çok hoş. Kuş bit. Albatta tayyorlaylar. Hamma osh qilishni biladi. Kam ko'stiga uzr bizdan. Hammaning oilaviy sharoit har xil. Biz shunday qilib ko'rsatdik. Ko'rgan bilganimizdan arzimagan bo'lsam sizlarga kichcha ma'lumotga ega bo'lgan bo'lsalaring biz shunga xursand. Like bosinglar, podpisatsiya qilinglar. Do'stlar yorlayga ulashinglar. Izohlaring bo'lsa kommentariyada qoldiringlar. Biz telefon nomeringizni yozib qo'yamiz. Qandaydir bir yana birorta ma'lumot ega yoki birorta ma'lumot kerak bo'lsa, telefon nomeringizni yozib qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar. Hammaga omad, muvaffaqiyat, ulkan ishlaringizda zafarlar. Qo'yota qaytdan. Mana oshlar kelinglar, marhamat, marhamat. Hala. Kelinglar oshga mana. Dacha, sog' bo'linglar, omad ishlaringda ulkan zafarlar.